o'zbekistonda 2025 yildan boshlab dalada suv hisoblagich o'rnatgan va tejamkor texnologiyalarni qo'llaydigan fermerlar uchun soliq koeffitsiyenti kamaytiriladi shu bilan birga suv yetkazib berish uchun to'lovlar bekor qilinadi aksincha holatlarda esa oshiriladi bu haqda prezidentning 4 yanvar kuni qishloq xo'jaligida suv resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirishga qaratilgan takliflar taqdimoti bilan tanishuvida aytildi ma'lum qilinishicha suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish uchun imtiyozli kredit liniyasi tashkil qilinadi. kreditlar ikki yillik imtiyozli davr bilan besh yil muddatga o'n to'rt foizlik stavkada ajratiladi qoraqalpog'iston respublikasi va xorazm viloyatidagi loyihalar uchun esa o'n foiz bo'ladi kredit olishda fermerlardan mol mulk garovi talab qilinmaydi qayd etilishicha davlat rahbarining topshirig'iga asosan quyi bo'g'inda suv resurslarini boshqarish tizimini takomillashtirish hamda undan foydalanish samaradorligini oshirish bo'yicha takliflar ishlab chiqilgan unga ko'ra tuman irrigatsiya bo'limlari va maxsus xizmatlar negizida suv suvye yetkazib berish xizmatlari davlat muassasalari tashkil qilinadi ular ekskavator va boshqa zarur texnikalar bilan ta'minlanadi bu sug'orish tarmoqlariga xizmat ko'rsatish ishlarini ikki barobarga arzonlashtiradi shuningdek barcha sug'orish tarmoqlarini xatlovdan o'tkazish egalari bo'yicha biriktirish hamda har birining yagona identifikatsion raqamini ishlab chiqish ko'zda tutilmoqda ikki ming yigirma to'rtinchi yildan dalagacha yetkazilgan bir kub metr suv uchun soliq yuz so'm etib belgilandi